Metiluratsil dori haqida eshitganmisiz? Shubhasiz, har bir xonadonda dori qutichasida bo'lsa kerak. Ushbu videoda biz ushbu dorining xususiyatlari haqida gapirib beramiz va bu dorining mo'jizaviligi haqida bilib olasiz. Eng sifatli va eng ishonchli faqatgina Doktor Uz YouTube kanalida. Metiluratsil nima uchun yaratilgan? Ushbu preparatning asosiy maqsadi to'qimalarni tiklashga yordam berishdir va turli qo'llanishlarda bu vazifani mukammal tarzda bajaradi. Birinchidan, metiluratsil kuyish va radioaktiv nurlanishni o'z ichiga olgan turli shikastlanishlardan terini tez tiklashi mumkin. Ikkinchidan, u yallig'lanishni va og'riqni yengillashtiradi. Uchinchidan, qon hujayralari shakllanishida ishtirok etadi va moddalar almashinuvini yaxshilaydi. Va nihoyat, metiluratsilning kompleks ta'siri immunitetni mustahkamlashga va organizmni turli kasalliklardan tabiiy himoya qilishga olib keladi. Ushbu vosita dori malham, mas va sham shaklida ishlab chiqariladi. Har bir turining o'ziga xos xususiyatlari bor va biz bu haqida ham albatta to'xtalib o'tamiz. Aytgancha, bu dori juda noodatiy xususiyatlarga ega va bu albatta ayollarni qiziqtirishi aniq. Chunki bir obunachi ayolimiz o'zidagi kosmetik muammosidan bu dori yordamida xalos bo'lgan. Metiluratsil bilan nimalarni davolash mumkin? Malham, ya'ni mas shaklida bu dori teri kasalliklarini davolash uchun ishlatiladi. Davolanishning o'rtacha kursi 7 kundan 10 kungacha. Ammo jiddiy kasallik holatlaridan 25 kungacha uzaytirishi mumkin. Tabletkalarni tizimli ta'siriga ega va jiddiy kasalliklarni davolash uchun ishlatiladi. Davolash kursi 3 kundan 4 hafta davom etadi. Shamlar esa to'g'ri chakdagi yallig'lanish kasalliklarini davolash uchun ishlatiladi. Ularning samaradorligi tabletkalardan kamroq, lekin tez ta'sir kuchiga ega. Metiluratsilning samaradorligi bo'lgan asosiy kasalliklarni ko'rib chiqamiz. Birinchidan, bu teri dermatit, gerpes va boshqa teri yallig'lanishi. Metiluratsil malhami terini ultrabinafsha nurlardan himoya qiladi va uni kuyishdan, shu jumladan radioaktiv holatlardan keyin tiklaydi. Bunday zararlangan terini davolash uchun malhamni kuniga 2 marta 5 kundan 25 kungacha zararlangan teriga surtish kifoya. Metiluratsil tabletkalari ichki organlarda ham to'qimalarni tiklash mumkin. Ular hujayralarni ko'paytirish va yangilashni faollashtiradi va modda almashinuvini normallashtirishga yordam beradi. Leykotsitlar shakllanishida ushbu vositaning rolini alohida ta'kidlash lozim. Bir qator dori darmonlarni doimiy qabul qilish yoki jigar kasalliklari tufayli leykotsitlarni hosil bo'lish jarayoni buziladi. Natijada leykopeniya rivojlana boshlaydi. Bu nur terapiya va kimyoterapiyadan o'tgan bemorlar uchun odatda oddiy bir holat hisoblanadi. Metiluratsil tabletkalari qonning normal holatini tiklashga yordam beradi. Ularni anemiyaning turli xil turlarini davolashda qo'llaniladi. Pankreatit, gepatit, zaharlanish va intoksikatsiya, shuningdek, oshqozon shilli qavatining eroziyasini davolashda ham qo'llash mumkin. Ushbu kasalliklarga qarshi kurashish uchun maxsus preparatlar bilan birgalikda metiluratsil tezkor tiklanishini ta'minlaydi. Sham shaklida bu vosita terini yorilishi, eroziya va to'g'ri ichakda bevosil tugullarni, shuningdek, ayollarda uretrit, ya'ni siydik yo'li kasalligi va vaginoz kasalligini samarali davolaydi. Ba'zi hollarda shifokorlar bir vaqtning o'zida sham va tabletkalarni buyuradilar. Ushbu kuchli preparatni yana bir soha kosmetologiyada qo'llash mumkin. Bu dori mo'jizaviy xususiyatga ega. Birinchidan, metiluratsil moyi ajinlarni ketkazishda ancha samarasi mavjud. Faqat bir necha hafta davomida foydalanish natijasini terini yoshartirishga erishish mumkin. Ikkinchidan, bu quruq va yorilgan lablarni davolash vositasidir. Bir necha soat ichida labda sog'lom teriga ega bo'lish uchun malhamni oz miqdorda surtish kerakdir. Malhamni yalamaslik esa muhim ahamiyatga ega. Uchinchi xususiyat, qurigan kaktikulalarni davolash.
Buning uchun metiloratsil malhamini bir marta ishlatish kifoya. Ushbu preparatning yana bir foydali jihati tirsaklardagi quruq terini tiklashdir. Kechasi teriga surtib yotsangiz, ertalab natijani ko'rasiz. Tovon qurib qolishida ham samaralidir. Faqat malham surtilgan joyni oziq-ovqat plyonkasi bilan o'rash va ustidan issiq paypoqlarni kiyish kerak. Hattoki bir marta qo'llashni o'zida ham natija beradi. Va agar siz ushbu amaliyotni bir hafta davomida takrorlasangiz, teringiz chaqaloq terisi kabi mayin bo'ladi. Nojoyi ta'sirlarga keladigan bo'lsak, ularga oshqozon ichak yo'lida onkologik kasalliklari va qon kasalliklarini o'z ichiga oladi. Siz ushbu dorini o'zingizda qo'llab ko'rganmisiz? Davolash natijalari qanday bo'lgan? Bu haqida bizning kommentariyalarimizda yozib qoldiring. Agar sog'lik va uzoq umr ko'rish haqidagi boshqa videolarimizni o'tkazib yuborishni istamasangiz, kanalimizga obuna bo'ling va albatta qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Xayr, salomat bo'ling. Doktor Uz kanalida ko'rishguncha.